Do'stlar, iOS 19 da kutilayotgan top yangiliklarni ko'rib chiqamiz. Siz esa uning uchun videoga like bosib qo'ying. Birinchisi, endi iPhone'ingizni zaryadga qo'yganingizda Battery Intelligence ishga tushadi va qancha vaqtda zaryadga to'lishini ko'rsatib turadi. Endi ikkinchisi, iOS 19 da iPhone'lar yordamida AirPods'larni to'g'ridan-to'g'ri upload qilsangiz bo'ladi. Uchinchisi, juda ham zo'r yangilik, endi hamma ilovalarni bitta tugma yordamida yopib yuborsangiz bo'ladi. To'rtinchisi, endi BlackRock foniga o'zingiz xohlagan stikerlarni qo'shib qo'ysangiz bo'ladi. Beshinchisi, endi standby funksiyasi faqatgina horizontal emas, vertikal holatda ham ishlaydi. Oltinchisi, iOS 19 da endi iPhone'ingizni faqatgina vertikal emas, horizontal holatda ham ekran damoyida ishlatsangiz bo'ladi. Yettinchisi, endi Apple Intelligence da ham ozgina o'zgartirishlar kiritiladi. Qanaqadir obyektni yoki qanaqadir detallarni qiyinchiliksiz siz topib olsangiz bo'ladi sun'iy intellekt yordamida. Sakkizinchisi, endi ilovalarda ham o'zgarishlar bo'ladi. Kamera ilovasida butunlay interfeysi o'zgarar ekan va iMessage ham interfeysi o'zgarar ekan va iMessage ga qachon kirgan va qachon chiqib ketganligini ko'rib tursangiz bo'ladi va sherigingizni ham iMessage yordamida siz batareya holatini ko'rib tursangiz bo'ladi. Mana shunaqa yangiliklar sizga yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'ying. Mana shu videoni barcha iPhone ishlatadiganlarga jo'natib qo'ying va menga obuna bo'lish esdan chiqmasin.